tatuaj güzellik timsoli emas, balki bugun ayol va qizlarimizning aksariyat uzoq vaqtga mo'ljallangan barqaror turuvchi pardozning yangi usuli bo'lmoq tatuajni ma'qul ko'rishmoqda va undan unumli foydalanishmoqda. Ayni damda yuzdagi a'zolarini tatuaj qilayotganlar juda ko'pchilikni tashkil etadi. Tatuaj bu permanent pardoz, ya'ni yuzdagi a'zolar, lab, ko'z va qoshni uzoq vaqt 3, 5, 7 yilgacha ketmaydigan qilib bo'yab pardoz berish. Permanent pardozda sanab o'tilgan a'zolarning terisiga tatuaj uchun mo'ljallangan igla yordamida maxsus bo'yoq yuboriladi. Bu pigmentlarning uzoq vaqt ushlashish turishlarini ta'minlaydi. Permanent pardoz muolajasi og'riqli bo'lib 1-2 soatga cho'ziladi. Tatuaj uzoq muddatgacha pardoz buyumlari, ko'z va qosh qalamlari, lab bo'yoqlarini unutib, lab ko'z va boshqa shakl berish, teri nuqsonlari, bo'lmish chandiq va pigment dog'larini yashirish, qo'yish yoki tabiiy hollarga bir oz rang berish umuman har qanday vaziyatga go'zal ko'rinish imkoni beradi. Ayol va qizlarimiz tatuajning sog'ligiga, qilaversa, tashqi ko'rinishga sezilarli darajada ziyon keltirishni bilisharmikan? Keling, quyida uning salbiy tomonlari bilan tanishib chiqamiz. Ko'z tatuaji. Tatuajning mazkur turi ko'zlarga ishlov berish, jumladan igla yordamida shakl chizish yo'li bilan ko'z va qovoq shaklini to'g'rilatiradi. Uning nuqsonlari yashiriladi. Biroq mazkur muolaja og'riqli bo'lib, ko'zning ko'rish qobiliyati, qovoq terisiga ziyon yetkazadi. Teri sezuvchanligi va mimika emosh va salbiy ta'sir ko'rsatadi. Qosh tatuaji. Qosh tatuaji soch ildizining yo'q bo'lib ketishiga olib kelishi mumkin. Qoshlar uchun bunday turdagi pardozni qilish qoshlaringiz tukini butunlay yo'qotib, ularning tukilish ehtimolini oshiradi. Bunda yangi qoshlar o'sishdan to'xtaydi. Lab tatuaji. Lablar shaklini to'g'rilash, kattalashtirish hamda labning ichini bo'yoq bilan to'ldirish maqsadida amalga oshiriladi. Labni tatuaj qilgandan so'ng og'iz atrofida shishlar paydo bo'ladi. Ularning bitishi uzoq vaqtga cho'ziladi. Bunday tashqari infeksion kasalliklari bilan xastalanish ehtimoli oshadi. Agar siz gerpes virusiga to'qnash kelmagan bo'lsangiz, mazkur muolajadan so'ng sizga paydo bo'lish mumkin. Uning organizmdagi kuchayishi kuzatiladi.